Салам алейкум, қадірлі достар. Сіздер байсыздар ма? Эркинжон. Достар, әкетілер, алауыма, яхши юрупсыздар ма? Бізден сұрайтын болмасырыз, хар сапар дейді. Бізді құдайға шүкір, хаммасы яхши, хаммасы зор достар. Йығыларым тонге үләніп, мен астайдыл Рабдан сұранып, балам өтті дарттан қиналып, жәннәтлерге лайық болама. Mehrni muhrlab rassom chizganda, Erkinjon deb yurakka onang yozganda, sen uchun duolar qilay azonda, jannatlarga loyiq bo'lama. Osmon falak tushga o'xshaydi, ketgan bolam borga o'xshaydi, umri bir osham oshga o'xshaydi, jannatlarga loyiq bo'lama. Uykularım koştu her on. Uflamastan aittim Kur'an. Yığlab yığlab buldum giriyon. Cennetlerge layık boleme. Halkı yapıp mihir koyup. Can diliden yurtunu sevip. Bu dünyanı çetke koyup. O dünyaya şaşken bole. Fatihanı kamrab kalbige. Ayetanı tügüp dilige. Atta hayotni joylab tiliga, jannatlarga loyiq bo'lama. Osmonimda osuda qushlar, g'amlar bugun yuragim tishlar. Alloh seni jannatda xushlar, jannatlarga loyiq bo'lama. Onalar der ekan bolam chaqam, taqdiringdan ushladim yoqam, dardinga malham topmadim bolam. Jannatlarga loyiq bo'lama. Bu dunyo berar ekan shirinin, ortidan berar ekan achchig'in, keltirib tur oyoq qayig'in, so'nggi manzilga olib ketar ekan. Ko'z yoshlaring daryo bo'lib, yor-yorlaring yolg'on bo'lib, 32 yoshga to'lib, bizni tashlab ketgan bo'lama. Ko'p yig'ladi jigarlaring, olib ketdi bu dardlaring, Alloh to'ldirsin kamlaring, bizni tashlab ketgan bolam, jannatlarda yurgan bolam, uylanishga ulgimay, hur bo'lib ketgan bolam, dunyo vasliga to'ymayin, jonin fido qilgan bolam, oydin bo'lib osmonlarda, bulut bo'lib suzgan bolam, bu dunyoni tark etib, bizdan ko'ngil uzgan bolam, yonib turgan chiroq eding, jonim bolam quvnoq eding, uylanmagan bo'ydoq eding, bizdan ko'ngil uzgan bolam, ko'ngli ochiq polvonim, dard yengmagan arslonim, sig'mading keng dunyoga. Sizlar bilasizmi, Erkinjon. Do'stlar, kayfiyatingiz yaxshi, yaxshi yuribsizlar. O'zingizlar tinchmisizlar? Oqsam daryo bo'lur. Yuragim pora-pora. Gar yozsam doston bo'lur. Yig'lab-yig'lab ko'z yoshni ham ado qildim bolam uchun. Borsa kelmas yurtni eslab duo qildim bolam uchun. Eshitganlar murodiga yetsin. O'tganlarda joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.